Aka tanlab olavering. Gullarimni hammasi yaxshi. Shuni beri qoling. Yaxshiroq. Rahmat. Qizlarga yoqadi aka? Albatta yoqadi. Yoqmasa olib kelavering, almashtirib beraman. Yoqmasa shu gul bilan ko'chani supurib. Hey! Nima boshqa joy qurib qo'yganmi? Odamlarga ham qoyilmasman. O'qray turguncha yonim kelib bir mush tushir yoki invalidga bor bir pochka pul berib ket. O'zingni bozorga solguncha. Qiziq. Bemehrlik qayerdan paydo bo'lar ekan? Chaqaloqlar tug'ilganida atrofida mehr va shafqatsizlik kezib yurib, birma-bir ruhiyatiga kirib olarmikan? Yoki esini tanib o'zi tanlab olarmikan? Umrimiz bir daraxtchalik emas. Qisqa. Shoshilib yashashimiz lozim. Yaxshi yashash uchun esa pul kerak. Dadam esa o'zim istamagan o'qishda yillab vaqtimni sarf qilishimni istaydi. Undan ko'ra tezroq mavqeimni tiklab olganim yaxshimasmi? Mana ukam. Ana o'qisa bo'ladi. Bo'lg'us akademik. Bu esa do'stim Tohir. To'g'roq oshnam. Buna qo'shnilar juda ham ko'p. O'rmonda izg'ib yurgani yolg'iz qashqirni ham o'z makoni bo'lsa kerak. Rustam o'qishga kech qolmas. Kechroq qaytamiz. Xo'p dadasi. Hello, mami. Hello, daddy. Ey, hali ham o'qishga ketmadingmisan? Hello. A, bo'ldi, bo'ldi, ketyapman. Bo'l, bo'l. Alo. Oh, Barnoxon. Yaxshimisiz? Ah, sohiba sizmisiz? Ha-ha-ha, tanıdım. Guli, siz misiniz? Oo, Natasha. Salut, kalıysız canım. Yaşı mısınız? Oy, yu, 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 siz bilas mısınız? Hamma kızlardan alasız güzelim. Keçeyi kündüz hayalımdan umuman gitmey sana salam. Eh, farişte misallı Natasha. Yap koyup sen kop kaşa. Yanaklarından bitti bu sefer. Gaplashur bemalol. Kechiras, uzr, akam cho'milayotdilar. Natasha degan. Apatsug'i ham bormi? Yo, yo, aka, Barno. Ha? Yo, yo, Barno. To'xta. To'xta dedim. Meni kabinetimga kim kirmasin, tushundingmi? Qarab tur. Aytganingizni qilaman. Ey, tata, yo'l yo'l qo'shqaraman hozir. Hay! Oyijon, yordam beringlar. Ey, menga qara, to'xta. Nima qilyapsizlar, ey? Nima bo'ldi? To'xta. Ey, aka, ikkinchi telefoningizga tegmayman, o'lib ketay aka. Tinchib qoldim. Ey, ey, nima bo'ldi aka? Qani ham shunaqa tepadimi? Sen ham bo'ldi qilgan. Ovozini qarang, kimni bo'ylayapti o'zini bu? Oyi, men nima qildim? Bolajonim. Ey, umuman tegma meni. Ey, menga qara. Onaga bunaqa muomala qilma, tushundingmi? Qanaqa muomala qilishim kerak? To'xta. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Yaxshimisiz, Qodirjon? Yaxshi, salomatmisiz? Xudoga shukr. Tuzuk, yaxshi. Abu Ergash Saidchi oshlarida ko'rinmadingiz? Qachon osh berdilar? To'y, osh berdilar-ku. Ha, o'tgan kunimi? Ha, u Zakaxon. Bilasiz, ishlarim ko'p, boraman. Tabriklab qo'yaman. Men hammani orasida sizni qidirdim. Axir ko'zga yaqin insonsiz-da, ukajon. Rahmat, rahmat. Borizga shukr, uka. Endi ukajon, haligi yana o'sha gapda, uka. Mana shu tabarruk qo'lingizda deb keldim-da. Mana shunga bitta imzoyingizni qo'yib bersangiz, gap tamom, vassalom, ukajon. Bu birinchi marta oldim kelishingiz emas. Agar o'zim yerim bo'lsa ham mayli, davlat yeri bo'lsa, men ruxsat bera olmayman, aka. Ha, yo, uka, menga qarang. Iloji yo'q narsani o'zi yo'q, uka. Sizdan ugina, bizdan bugina degan gaplar bor. Shuning uchun sizdan iltimos, uka, yo'q demang. To'g'ri chu, buni umuman iloji yo'q. Yo, bilaman. Yo, bilaman, bilaman, bilaman. To'g'ri, tushunaman. Hech qachon bu narsa bir iltimos bilan bo'lmaydi. Axir aytishadi-ku, sizdan ukina, bizdan bugina deb. Biz ham qarab turmaymiz-ku. Hammana shu ishni bajarib bering. Men sizni
bu yaşlılığınızda albatta hisobga olaman. To'g'rimi aka, sizga qanday tushuntiraman? Endi bitta narsani tushuning. Men ham sizga o'xshagan bir rahbar. Tushuning. Meni qo'limda ham 100 ta, 150 ta odam ishlaydi. Ularni tirikchiligi bor, oilasi bor, o'ziga yarasha muammolari chiqib turadi. Hammasiga javobgarlik hissida yashayman. Axir insonparvar bo'lishimiz kerak-ku. Aka, bu esa hozgina bo'lsa ham xamir uchidan patir kamdimaysiz. Nima bu? Mukofot? Menga qarang. Oling buni. Men sizga necha marta tushuntirishim kerak. Bozorda emassiz. Savdolashmang, davlat yeri bu. Tushundingizmi? Qodirjon, agar kamlik qilayotgan bo'lsa, yana qo'shaman. Sizga nima deyapman? Agar hozir olib chiqib ketmasangiz, ertaga yo'q yuringizga borib o'zim buldozer solaman. Turing o'rningizdan, chiqib keting. Nima? Tushunmadim. Nimani tushunmadingiz? Gap shundaymi? Shunaqami? Buldozer solasanmi? Men ish bilarmanman, tushundingmi? Ha, sen hammadan jaraq-jaraq qora olasan, mendan ololmaysan. Chunki qo'rqasan, bilib qo'y. Hatto hukumat ish bilarmonlarni qo'llab-quvvatlaydi. Sen hukumat polisiyasi buni tashlab oldi, tushundingizmi? Ustingdan yozib, so'rovni o'rnatib qo'yaman. Hali, hali sen bilan alohida gaplashaman. Okaxonlarning oldiga boraman, sen bajarmagan ishni ular qiladi, undan keyin tap berasan meni qudratimga. Ko'ramiz. Ha, hadi kelasan, uzr so'rab oldimga kelasan. Tushundingmi? Ko'ramiz. Shuncha mablag'ni bekor qilding. Meni sovunimga kir yuvmabsan hali. Professor. Kayfiyati yo'q. Qani yaxshimi? Xalaqit qilmay tur. Meni konspektimni qachon yozib berasan? Nima, sendan qarzim bormi? O'zing yoz. Ya, endi o'rtog'imsan-u. Men senga Porsche Cayenne sovg'a qilaman. Qalay? Bo'pti, yozib beraman, faqat bitta shartim bor. Nima shart aka? Eshitdik. Tug'ilgan kunimga nodiran olib kelasan. Bahromjon, keling, keling, keling. Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Kelib ko'nglimni ko'tardingiz. Ko'rganimdan xursandman. Xursand bo'ldim. Qani? Rahmat. Qani, marhamat. Qani, chiqing. Marhamat. Salomatmisiz? Ancha o'zgaribsiz. O'zingiz ham o'zgaribsiz. Qishloqdagilar yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Salom deyishdi, so'rab qo'yishdi. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Bolalar yaxshimi? Xudoga shukr, yurishibdi. Uyga o'tamiz, Bahromjon. Rahmat. O'tayotdim, yo'lim tushib, ko'rgim keldi. Ano Xumora yaxshimi? Yaxshi. Turmushga chiqdimi? Ha, chiqdi. Turmushga chiqdi. Yaxshi, endi men bora qolay. Mana sizni ko'rdim. Bahromjon, yo'lim tushib bir ko'rgim keluvdi. Nimaga? Uyga boramiz. Rustamjonni bugun tug'ilgan kuni. Ha. Sal qoldi yodimdan ko'tarilishga. Rustamjonga sovg'a olib kelgandim. Ovora usizda. Bahromjon, shuni berib qo'yasiz. Xo'p, tabriklab qo'yasiz. Axir uni bugun tug'ilgan kuni. Xumora berib yubordi. Thank you.
otalaring. Yurida urdimi deyman? Rustam tomi ketib qoldi, to'xta. Ey, tomosha endi boshlanadi. Azamat. Ha? Azamat, qo'rqitib yording. Sen qizlarni zo'risan, peshonamni sho'risan. Ha, sen bolalarni zo'risan, qip qizil olxo'risan. Yo'limdan qoch bolakay, qilmagin lakay-lakay. Yo. Qip qizil olxo'rimas. Yigitlarning guliman. Men qilmadim lakay-lakay. Men seni lay, bor e baqaloq olxo'ri. Bu azamat qo'shkema. Ha. Nima? Vasiqasi. O, baribir foydasi yo'q. Menga zo'r. Nosqilib qolma. Mengina sizga zo'r. Hamma hujjatlar joyida degan. Men sizga hammasini tushuntiraman. Hozir shosh. Qog'ozlaring bir tikka qimmat. Meni ishontirib, xona vayron qildilaring. Uyingizni sotib qo'ysam, qulay ishon. To'g'rixonaka. To'g'rixonaka to'xtang. Hammasini to'g'rilayman. To'g'rixonaka, yo'qol ko'zimdan. To'g'rixonaka. Ana boshqarmadan kelishgan ekan. Darvozani ochib ber, deyapti. Ochib bera olaymi? Ha. Kevke. Sen ana haligi Beknazarovni qaynissan, ha? Shundaymi? Bor, ochib ber. Bor. Hamma narsani sotlaring. Bitta mix ham, mana shu qishlarni ham sotgin. O'zing birga qo'shilib sot. Kalamushlarday kemirib bitirlaring. Ey, To'g'ri aka, men to'g'rimda noto'g'ri fikrda ekansiz. Birinchidan, bu ishatkangiz boshlangandan beri men mana shu yerda qorovullik qilaman. Hali bironta bitta mixingizga ham xiyonat qilganim yo'q. Bironta qishingizni ham sotganim yo'q. Ikkinchidan, men bor ekanman bu yerdan hech kim hech narsa olib chiqib keta olmaydi. Bular sizni sindirishmoqchi, ammo chuchvarani xom sanabdi. Oting nima edi? Roziq. Roziq. Labay. Yaxshiyam, senga o'xshagan yigitlar bor. Sen bilan senda gapim bor. Hali katta qurilishlar qilamiz. Xo'p, bo'ladi. Endi uka qiynalgan ekan sanancha. Mayli, hammasi o'tib ketadi. Erkakchilikda bo'lib turadi. Mayli aka, bo'lib turadi. U yoqdimi sizga o'zi? Sotasanmi o'zi? Endi aka, narxi to'g'ri kelsa sotaveramiz. Endi uka, men 60 deyapman, nima deysan? Yo'q. Beshiktasha, rozi bugun shu narxga. Yo'q aka, to'g'ri kelmaydi. Azgini qo'shing sotamas, Moylaka. Assalomu alaykum. Shu atrofda pay. Bilmadi. Yuring. Asilbek, assalomu alaykum. Tohir, yaxshimisiz? Mahallangizda g'alati nusxalar paydo bo'lib qoldimi? Yaqinda qamoqdan chiqdi-yu bu. Yuribdi, mahallaga ishlab keldi. Yo'q, o'zi yaxshimisiz aka? So'raman, qon ahvolim manig'i, dardu malomat. Qarib so'nib boradi yuzda alomat. Qilma asabimda naqdu daromat. Ehtimosimga diqqat dinni qarat. Balo tusma shara yuzda minna yarat. Qanaqa dinna qarib qamusha qolat. Qoyi. Hatto konfetlari ham qimmatbaho. O, madam. Go'zalsiz, jonim. Tilla otlar. Voy aka jonim, assalomu alaykum. O, singil jonim. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Oyim yaxshimilar? Tuzumilar? Yaxshilar. Nega bu yerda o'tiribsiz? Yuring, dasturxon tayyor. Yo'q, singlim. Qodir aka, men kelyapman. Tez ketishim kerak.
Bilesan o, işim tüleyem kop benim. Aka, bana ne Rustam canım ki yapardı? Ye, şakalak. Karşımasın, sağladım kurum. Uzun mu tokam, assalamu aleyküm. Opa, tokam, ben de yakışmışsınız. Kancan İsa'mı. Oğlum gitmişsin. Korunlarını koyuyorsun. Haydi, tokam, karı yaptı da. Kanı hop, hop, yürüyün, yürüyün. Tokam taşıkardı bayram bu. Yürüyün, yürüyün. Yok, yok, yok. Yürüyün, tokam. Oycan, aydın, yüksünle. Ha, aka. İyi, anam yenin katta ciyanım. Yakışmışsan Ravşan. Şu akamdan ham xafa bo'lasizmi, tog'a? Qo'ying, qo'yavering. U kayfiyat quliyu akam, tog'a. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Unda men hozir kelaman, oyijon, o'zingiz dasturxonga qarang. Tog'a hozir kelaman, xo'p? Gazzi bor. Bugun meni tug'ilgan kuni. Menga bir qustanmi? Bir aylantirib kelay. Aka, Rustamjon yangi mashina olgan. Mayli. Bir aylantirib keling. Rahmat. Mana bu boshqa gap. Elja, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Meni baxtimga sog' bo'lsang bo'ldi. Mustaqil hayotga qadam bosib kelyapsan. O'qishlaringda eng oldi bo'lib yurding. Senga bugun bir bakal shampanski mumkin. Men hech qachon ichmaganman, ichay olmayman, tog'a, zo'rlamang. Uka, sen ham bo'lsa ichmaysan. Qano. Oling. Oling. Tog'a ichmaysan. He, do'stlar. Shampan qo'yinglar. Erkimiz, ey, qani olding, oling. Olmaysan. Endi shuni ichmay qo'yaman. Seni sog'ligingni ichaman. Qani, xafa qilmay. Yo'q, xafa qilmoqchi emasman. Ko'chaga olib chiqib yuring, shamollatib kelaman desam, shamollab qolmaymanmi deydi menga. Ana. Qaramasan, qaramasan. Menga baxt. O'ylamasa, o'ylamasa. Hali yosh bolada. Ha. Umrida hech ko'rmagan bo'lsa. Sal narsaga kayf bo'lib qoldi. Aka, o'yinni yozgina. Musiqa zo'r bo'lyapti. O'zingni to'chiyat. Odamlar qarab turibdi. Ha. Rapor, hojatga olib kirib chiq. Ey, qayoqqa? Ey! Ey, og'ayni yaxshimiz-a? Evet, yedroq. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qizimisiz? Qalaysiz? Yaxshi ko'rinishlaringiz bundan boshqacha bo'ladi. Go'zallik sharbatini ichganmiz deyman-a? Bunaqa siz o'g'irlab ketishligi mumkin. Qarang-a, u kezam kap-katta yigit bo'lib qopti. Zo'rg'a tanidim. O'rtoqlarim bilan o'tirib ketishdi. Nima? Hozirgina. Qanaqa ukam? Rustamjon-da. Zo'rg'a tanidim o'zi ham. Kap-katta yigit bo'lib ketibdi. Ot o'rnini toy bosar. Yo'q-e, shunaqa deng. Alo. Rustam qani? Ha. Rustam Rustam uxlab yotibdi. Bizi joy tayyormi? Bugun ko'pchilik bo'lamiz, aka. Boshlaymiz. Xabar olasan? Bo'pti, bo'pti. Ey, hali ham o'ziga kelmadimi? Bir bakal shampanga ichamizmi? Sal turib o'lib kelib qoladi. Ey, ko'zingni och. Ey, ge. Bo'ja. Ey. Voy dadajonasi, keldingizmi? Voy bu, nima bu yoqavayron? O'g'illarni tug'ilgan kunida otalar bayram qilar ekan-da?
Aziz mehmonlarim keldi. Ana imeningni qani. Qachon uxlab yotibdi? Endi bezovta qilmang. Ertaga darsga borish kerak. Kim? Alo. Alo, Rustam, qayerdasan? Darsga kelmaysanmi? A? Voy. Bo'ldim. Hozir, hozir, hozir. O'rto? Nima qilyapsan oxirgi paytlari? Darsga ham kelmayapsan? Ovqatingni ye. Alo. Assalomu alaykum. O'qishda edim hozir. Ha, esimda, esimda. Xo'p. Xo'p, xo'p. Xo'p. Botir, ishim chiqdi. Qayqa? O'r, to'xta. Vaqtim kamroq, tog'a. 4-chi paraga yetib borishim kerak. Nima qilamiz endi, tog'a? O'tiring. Juda muammo ortirding-da, jiyan. Seni juda aqlli bola deb o'ylardim. Hamma narsani tushunadigan bola deb o'ylardim. Ey. Shu la'natini ichmasang bo'lardi-yu. Ichganing ham mayli. Kelib-kelib shu qorovulga yopishib olganingni qara. Sen ham juda qizil ekan, shu ushlagan joyingdan qo'yib yubormas ekansan-da. Mana seni qutqaraman deb G'abbor uni turtib yuborgandi. Uni boshi yorildi. U ariza yozdi. Mana G'abbor meresa xonada o'tiribdi. Endi nima qilamiz, jiyan? Tog'a, bir yo'lini qiling. Meni qo'limdan nima keladi? Jiyan, men bir kichkina odam bo'lsam, meni sharoitimni yaxshi tushunasan o'zing. Aytdim senga, ichma, boshqa ichma, ichma dedim. Sen meni gapimga quloq solmading. Boshing og'riyaptimi? Dori beraman. Bera qoling. Bittada ichib yuborgin, boshingni og'rig'i ham qoladi, o'zingga kelib qolasan, jiyan. Alo? Ha, G'abbor? Tinchmisan? Nima? 15 million so'm? Undan ko'ra men o'zim o'tirib chiqqanim yaxshi, ha? Jinnimisan? Yo'q, men uni otasi bilan gaplasha olmayman. Uni otasi meni u avval o'g'lini o'ldiradi, keyin meni otib tashlaydi. Yo'q demang, men gaplasha olmayman. Yo'q demang. To'xta, to'xta. To'xtab tursang, jiyan. Men topolmayman. Yo'q, men aralashmayman. Men aralashmayman bunaqa ishlarga. Xo'p, men hozir umuman kerakmas bunga bunaqa narsa. Otamni umuman aralashtirmang. Otam bilib qolsa o'ldiradi meni, so'yadi. Ha, men qayer? Men qayerdan topaman, jiyan? Meni bilasan-ku ahvolimni. Ham kun ko'rishimni ham bilasan-ku. Topaman, topaman. Umuman aralashtirmay otamni. Ha, bo'pti, jiyan. Endi vaziyatdan chiqib ketish kerak-da. Qayerdan topasan? Topilib qolar. Topaman. Pita, pita. Oho. Voy, dadajonisi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxsh keldingizmi? Kiyimlarimni tayyorlab, safarga ketaman. Yana komandirovkami? Rustam o'qishdan kelmagandi. Ha, Rustamjonmi? Yangiligimiz bor, dadasi. Voy ana o'zi, universitetdagi taklif. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum. Hujjatlaringni oldingmi? Oldim. Oo! Ana bu yangilik.
Tebrikliyim. Yaşa o. Tebrikliyim. Kuzumu akıllı. Bana gel bana. Rahmet. Kuzumu pratik. Rahmet oyucum. Dedesi, ben borup tezro dersi kontuzayım. Bu, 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 bu. Aşımam teyar bu kaldı. Alkoro olimpiyada. Hoş, London şahırda bularken çizmaçır giden zoru ha? Fizik eden de de. Çündüm oğlum, çündüm. Beni cüde kursan kıldın. Bana geldi bulan. Sen benim şu an gel oğlumsan. Dadacan, daim şu an çizgi okulaşken hareket kılama. Senin minglap bolların orasından talep alıştı mı? Milletimiz şanını balan kotarıp kaydıkın. Oğlum. Ne be dede? Seni gözlerim benim birinci muhabbetimden kalgın görlük. Sen şunda yaşayın ki hiç kaçan afsızlanma. Hop mu? Hop dedeciğim. Kancık. 100 yıl uçayım. Uşana otu uçmayayım. Oyun nima qildi? Chiqib ketdi qo'limdan bo'lib. Nima qilyapti sizga? Qo'lingizga nima qildi? Sirpanchiq akam polga yiqildi. Voy, oyijonim o'zimmi? Shuning uchun akamni tezroq uylantirish kerak. Bo'lmasa o'zim uylanaman. Sizga ajoyib kelin olib kelaman. Qo'lingizni sovuq suvga urmaysiz. Voy, o'zimmi oyijonim? Oyijonim. Bolam. Bir ishni boshlashdan oldim. 7 o'lchab, 1 kesish kerak, ukalar. Men qara, u inson hozir ishsiz yuribdi. Undan foydalanishimiz kerak. Biznesda ancha muncha yo'lni bosib o'tgan. U odam shunday ishini berib qo'yarkan bizga. Hey, men qara, yaxshi oylik to'lasang, jon deb ishlaydi. Mana asir ekan, uni yaxshi taniydilar, o'rtaga tushadilar. To'g'rimi aka? Birinchidan bilsang, odamni hayoti qilichida turibdi. Ikkinchidan, bilmagan narsaga aralashish yaxshiligiga olib kelmaydi. Uchinchidan, o'zicha sendek aqllilar juda ham ko'p. Lekin puli yo'q. Buni o'zing ham yaxshi bilasan. Ertaga yakshanba. Toqqa sizni olib chiqmoqchiman, aylangani. Moshina haydashni o'rgataman. Modniy xonaliga o'xshab moshina haydaysiz. Rullarni aylantirib haydaysiz. Puliz bormi? Ha, bor. Yarashar ekanmi? Qancha kerak? 100 ming so'm. A? Nima qilasan shuncha pulni? Do'konda bitta kitob ko'rdim. Shuni olmoqchi edim. Pulim yetmadi. Shunga so'ragandim. Voy. O'zim kitobxon bo'lam. Hamma senga o'xshasa edi. Xo'p. Hozir bering. Hozir? Mayli. Nima qilib yuribsan? Assalomu alaykum, tog'a. Nima qilib yuribsan deb so'rayapman sendan. Moshinaga o'tiring, gap. Ey, menga qara. Bir marta, ikki marta kayf qiladi odam. Shu yetarli emasmi? Tog'a, o'tiring moshinaga, iltimos. Qanaqa tog'a, tog'a deysan, yaxshi odamlar uxlayapti. Tog'a, ko'chada turib. Sen bo'lsang, yarim tunda ko'chada chanqib yuribsan. Bo'ling, o'tiring, maslahatni kim berasiz? O'tiring endi, tog'a.
Hey! Usta? Cin vursun. Omiydi mi? Ne kurtarmışsın telefonunu? Fakat o'zini bosgan, hozir hammasini tushuntiraman. Nima tushuntirasan? Faqat jahl qilma. To'xta. Kur, to'xta. O'sha. Nima bu? Sizni bos. Bo'l. O'zini bosgan, qochit. To'xtatdi. Nima qilyapsan bu yerda? Hey! Nima qilyapti bu yerda? Ha? Ichganmi bu? O'zini qo'lga olginda. Eshitmani, jahldan foyda yo'q. Aql bilan ish qilish kerak. Hozir yaxshisi uyga olib ketish kerak. Ertaga o'zing kelsin, o'shanda gaplashamiz. Hozir o'zingni qo'lga ol. Xo'p, tushundingmi? Ichib olgani bu. Hozir baqirishdan nima foyda? Ha, ichganmisan deyapman senga. Ro'shan, aqlmi endi butun ko'chaga. Bunaqa turishimiz ham yaxshi emas. Ketish kerak. Bor mashinaga o'tib, ketingdan men haydayman. Ro'shan. O'rta, yo'q, men tushunmadim. Nima qilib o'tiribdi yaratdi? Men ishga kech bo'ldi, bilasanmi? Kech bo'lib qoldi. Ro'shan, o'rta, xayolingda nima kechayotganini tushunib turibman. Uka, tilla bola. Uni yoshligidan yaxshi bilaman. Ro'shan, bu yerda boshqa gap borga o'xshaydi. Bir qorindan talashib tug'ilgan o'zikamni birinchi bor ko'rib turgan deyman. Sen menga tegma. Men senga tegmayman qabilida. Taralib bedod yuraveribman. Axir eng sof til. Chumoliga ham ozor bermaydigan xoksorgini bola eding-ku. Sodda dilukagina. Rustam? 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 Ishonmayman. O'zing istab bu yo'lga kirmagansan. Ustini yopib qo'ying.
Do'stim. Nima qilyapsan? Siz bezovta qilmay degandim. Yana ozgina pul kerak bo'lib qoldi. Qayerga ketyapsan? Ishim bor. Mashinasiz ket. Akang uyda. Alo. Alo. Ruşan? Alo. Assalomu alaykum dedi. Aleyküm assalom. Yaxshi misizlar? Tinch misizlar? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, men yaxshiman. Tinchlikmi? Ha, telefon qilibsan. Yo, o'zim hol ahvol so'rab qo'ydim. Hol ahvol so'yizgan bola emasizmi? Tinchlikmi? Tinchlik ozgina Rustam shomolab qoluvdi. O'zingiz tuzumisiz? Shamollagan bo'lsa dori pori berdinglarmi? Ek ko'proq limon choy bersin, onangga ayt. Ishlaringiz tugab qoldim dedi. Qayoqda deysan, ish ko'p hali. O'rningiz yomon bilinyapti. O'sha? Tinchlikmi? Sizni rosa sog'indim. Tezroq keling dedi. Narsada qudratli edim-ku. Nahot shu kerakli daqiqalarda eng ongsiz, ojiz kimsada latta chaynab o'tirsam. Endi bildim. Mehr yoki razolatni insonni o'zi esini tanib tanlab olar ekan. Assalomu alaykum. Voy. Kiyo. Uxlab oldingizmi? Choy ichasanmi? Yo, o'tiring, o'tiring. Esizdami? Kechasidan chiqmaydi. Rustam sunnat to'yida bor pulni olib qo'ygandim-da, rost yig'latgandim. Ha. O'shanda ham laqmaydi. Kichkina edi-da, kichkina. Hozir ham shalvoragan. Ha, ovqatingiz tayyormi? Ha. Sizga bering. Men Rustam uyg'otib kelay. Rustam! Padro! Rustam! Oy.
bo'lsam qani? Qani Rustam? O'xlayotdi-ku. Pollaga telefon qildingmi dedi. Qidirish kerak dedim senga. Topilmay qayerga boradi? Yerdida bo'lsa topasanlar. Biror narsa yib olaylik. Vaqtimiz tugadi, ulgurmaymiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Salom. Rustam ko'rmadilaringmi? Yo'q, bugun kelmadim. Tinchlik aka. Nima bo'ldi? Ey tangrim. Hech o'zingga murojaat qilmabman. Xomst emgan bandaman. Butun borliqni ko'rib turguvchi o'zingsan. Yo'limni ko'rsat. Pulni olib keldingmi? Yaxshi. Menga juda ham kerakdi, tasvirlab bera olmaysizmi o'sha odamni? Lekin g'alati turtib qilib boradim mana bu yerda. Xormi? Ye, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bir invalid bola musiqa chalib o'tirardi, ko'rinmadimi? Kalaskadami? Ha. Yo, bugun ko'rinmadi lekin. Tinchlikmi aka? Ha. Siz uni nobodo ko'rib qolsangiz, mash pul berib qo'yamizmi? Yo, aka, pul olmaydi u, xafa bo'ladi. Doim kelib musiqa chalib o'tiradi-yu, lekin hech kimdan pul olmaydi. Tinchlikmi o'z aka? Manmanlikni ham jazosi bor ekan-u. Nahot shu qilgan ishim uchun qarg'ish olgan bo'lsam. Nahotki meni qilgan gunohim uchun ukam javob bersa. Topaman. Topishim kerak. Roshan, esladim. Opa aytgan tirtiqli odammi? Chorsuda ko'ruvdim. Agar o'sha bo'lsa, uni ham tavog'i asrli qo'shnisi. Asrlidan so'rash kerak. Xudo. Ha.
Bolla, bitti bitti kirmesden, uçalımız birden bozamız. Aha. O yerde orada buluş gerek. Seyirler çıkıyor, işini açasınlar. Yürü, gittik. Qayerda bu? Tanimayman men buni. Qayerda deb so'radim. Gapir. Ko'rmaganmi? Qo'lni qo'y. Umuman tanimayman bu bolani. Ko'rmaganmisan? Bos. Ko'rganman. Ko'rganman. Bir marta ko'rganman bu bolani. Qayerda ko'rgansan? Diska bor. Diska bordi. Diska bordi. Diska bordi bir marta ko'rganman. Kim bilan? Kim bilan? Kim bilan ko'rdi? Ismoil. Ismoil degani bilan ko'rganman. Kim Ismoil? Tanimayman, bilmayman. Kim? Bilmayman. Uyimni olaman deb kelgandim. Qayerda turadi? O'zi, o'zi bir marta ko'rganman. Yaxshi tanimayman. Manzilni aytdim senga. Qayerda? Bir marta ko'rganman. Qayerda turishini bilmayman. Bola! Tinch yurgan bolani yo'ldan uryapsan. Qancha oylar uvolga qolib ota-onalarini qon yig'latyapsan. Men to'g'ri yo'lga qaytgandim. Lekin sen meni yana guruh qilib o'tirding. Hozir qo'lingni chopdim. To'xtamasang boshingni chopaman. Ye ole. Alo, militsiyami bu? Nima qilyapsan? Ha? Nima qilyapsan? Bos, ishing joydami? Ha? Nima qilyapsan dedim senga? Nima ichmiydi? Yo'q, qani qani. Chiqor. Nima ichmiydi dedim? Bo'ldi, bo'ldi, olib ketish kerak. Ravshan, kutib olaman deb ertalabgacha uxlamadingmi? Assalomu alaykum. Valaykum assalom. Yaxshimisan bolam? Nima gap? Yaxshi keldizmi dedi. Anu, mashinaga borganda narsalarimni olib tushgan o'g'lim. Xo'p. Dedi. Sizda gapim bor. Nima gap? Tinchlikmi? Nima gap? Dedi. Men seni tushunmayapman. Tushuntirib ol gapir. Nima gap? Tinchlikmi? Gapir.
Men charchaganman, o'g'lim. Qo'ysang-chi. Nima? Ustam mozgini mazasi yo'q. Ha, mazasi bo'lmasa doktorni chaqirmaysanmi? Dedi. Nima? Voy, nima? Issiqdan tandir go'sht olib qo'ydim. Bor olib chiq. To'xtang. Nima? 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 Ustamlar kamam bo'lib qolgan. Nima deding? O, menga qara, o, bola. O'ylab gapirdingmi sen? Ha? Ustamlar kamam bo'lib qoldi. Boshqa tuhmating yo'qmidi? Men seni pastkashligingni bilmayman ekanman. Shunchalar pastkashmisan, ha? O'z kurini ko'ra olmaydigan. Chiqoran nafsi buzuq. Nima yetishmadi senga? Men bilmay qoldim. Istaganingni muhayyo qildim. O'zim minmagan mashinani turdim. Men otasiz o'sganman. Yetimlikda katta bo'lganman. O'g'illarim kimdan kam bo'lmasin. O'zi to'g'risin dedim. Dedi, siz... Siz kuchli odamsiz. Siz qaroliz. Pito. Pito. Biz onamiz ne tashlab ketganlar? Biz uni tashlab ketganmiz. Men unga e'tiborsizlik qilganman. Ish dedim. Sizlarni o'yladim. Karyera qildim. Onu batamam, unuttum. En baxtli erkak men bo'lsam kerak deb o'ylaganman o'shanda. Ikki farzandli bo'lib bechora kasallikka chalindi. O'pka kasali deb tashxis qo'yilgach, u hamma narsadan chegaralandi. 15 kun uyda bo'lsa, 45 kun kasalxonada. Xullas, bir yarim yil shu tariqa o'tdi. Bo'ldi, bo'ldi. Hali turinglar endi. Bo'ldi. Rustamjon ham bugun bog'chaga boradigan kuni. Rustam o'zining ovqatini yeblab yolmaydi. Qiynalayotgan bo'lsangiz, xizmatkor olib kela qoling, oyi. Sen o'zingni o'ylamagin, meni o'ylamagin bolam. Ikkita bolangni o'yla. Tushundingmi? Samarqandga olib borib tashla xotiningni. Onasi ham qarasin-da axir. Kasali yuqumli. Men bolalardan xavotirdaman. Xumorim, bo'ynimdagi tumorim. Nima yuzing bekitib olasan? Ochib qo'y. Menga ro'molcha to'qiyapsanmi? Qani? Qodir aka. Ha. Meni Samarqandga olib borib keling. Nima qilasiz Samarqandda? Yaqinda borib keldik-ku. Qodir aka. Bir gap aytaymi? Men keyingi hayotimda ham baxtli yashayman. Juda-juda baxtli yashayman. Bilasizmi nimaga? Chunki hayotimda sizni uchratdim. Meni rozi bo'ling, oyijon. Bolalarimni
sizga topshirib ketyapman. Bola jonim a, bolam a. Men shunday bo'lsin deyumidim a, bolam. Shunday bo'lsin deydimmi? Bu uyni gapimi yoki o'zini xohishimi? Qizlik uyiga olib borishimni rasa so'radi. Ilojim boricha xabarlashib turdim. Lekin u meni boshqa qabul qilmay ajralishimizga majbur qildi. Keyin bilsam, kasalim yuqib qoladi deb bizni asrash uchun shunday qilgan ekan. Hatto ba'zi hech kimga bildirmasdan sizlarni uzoqdan ko'rib yurar ekan. Bechora xumoram. Xayr. Ancha ko'z yoshlar to'kib ko'chalarda sarson bo'lgan. Sevgan yoriga turmushga chiqsa-yu, u bilan birga bo'lishga haqqi bo'lmasa, ona bo'lib farzand dunyoga keltirsa-yu, uni bag'riga bosishdan mahrum bo'lsa, bundan ortiq jazo bo'lmasa kerak. Jazo bo'lmasa kerak. Dadamning gaplaridan so'ng zudlik bilan Samarqandga onamni izlab yo'lga chiqdim. So'rab surishtirib manzilni topdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling o'g'lim. Kechirasiz. Bahrom akaning uylari qayerda? Ayta olmaysizmi? Ha, Bahromning uyi mana shu tarafda. Rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshmajon, yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Bola yaxshimi? Rahmat. Salomatsizlar. Bahrom aka? Labbay. Keling. Bular meni Bahrom tog'am edilar. Elas-elas esladim. Ming afsus, onamning manzili ancha yillar oldin o'zgarib, izlar uzoq-uzoqlarda qolib ketgan ekan. Nahotki shunday ayriliq bo'lishi mumkin bo'lsa. Nahotki arzimagan bir gap bilan mushtipar onani yuziga tamg'a bosilib, uzoq yillarga zindonband etilishi mumkin bo'lsa. Ey, hali ham bu odamzod degan jonzotning gunohlarini yer ko'tarib yurar ekan. Ming hayajon, qalbimda ham og'riq, ham quvonch bilan bosimga yetib keldik. Barakalar Rustamjon, juda ham chiroyli chiqdi. Bugungi bahoy 5. Hozir kelishganimizdek, sen jim turasan, hamma gapni o'zim gapiraman, xo'pmi? Ravshan, hayajonlanma. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Bormisan? O'zing yaxshimisanmi? Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi yurishibdimi? Siz yaxshimisiz? Rahmat. Oyim yaxshimilar? Yaxshi. Jiyanlarim yaxshi yurishibdimi? Hammalari yaxshi. Sog'lab ketdim ularni. Jiyanlaring ko'pdan ko'p salom aytib yuborishdi. Yangang ham. Rahmat. Bular kimlar aka? O'zimizdanmi? Ha. Bu kishini tanimadim-u. Ko'zimga kesib ko'rindingiz-da, oldinlari ko'rishmaganmizmi? Ha, odam odamga o'xshaydi. Oynasa xolamlarni nabaralardansiz. Topdimmi? Uzoq vaqt ko'rishmagandan keyin tanimay qolar ekansan. Uzr. Ha, ha. To'g'rimi aka? Qarindoshlarimizdan. Yaxshilab qarachi. Kechirasiz. Sizni ukangiz bora? Ismi Rustam. Rustamjonning akasi bor. Oralaridagi farq bir yoshu 8 oy. Aka. Ravshanjonni kuyib qolgani esingizdami? Ha, ha, ha.
akasini qo'lida chandig'i bor. Chaqaloqligida kuydirib qo'yganmiz. Qaynoq choyga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men sizlarga bir tarixni gapirib beray. Bu yerda Zarbuloq degan joy bor. Bu chashmani suvi shunday ajoyibki, uni butun dunyodan ichgani kelishadi. Hattoki xorij tomondan ham kelishadi. Suv uchun. Bu suvning mo'jizaviy xosiyati shundaki, bir-bir marjon sifatli toshlar suzib chiqar ekan. Ko'ryapsizlarmi? Xuddi ko'zga o'xshaydi-ya. Mana bu oltin baldoqchalarni Qumorjonim yasagan. Mana shu tosh har balolardan saqlaydi. Ha. 14 yil avval onangga bergan edim. U yo'qotib qo'ydi. Sen esa yo'qotma. Bu toshni saqla. Seni juda uzoq kutdim. Rahmat. Shuncha yil o'tib kepsan. Demak, Xumorani shaharga olib ketmoqchisizlar. Lekin bu yoqqa kirayotganlaringda yo'lakda o'tirgan odamlarni ko'rgandirsizlar. Xumorani qarindoshlari 14 yillik ayriliqni, og'ir yukini ko'tarib kelgan onangni olib ketishini ana ulardan so'ra. Mayli. Ilohim bu so'nggi ayriliq bo'lsin. Ilohim, qadam yetdi, balo yetmasin. Xumora, baxtingni topding. Birga bo'linglar. Ona jonimni avaylab asragan bu zamin muqaddas. Insonlari esa mehrigiyoli. Onamni davolab hayotga qaytargan tabib esa farishta ekan. Xumor. Tinchlikmi, nimalar bo'lyapti o'zi uyingda? Kelishga ham qo'rqib qoldi-ku odam. Sendan ham xabar ololmay qo'ydim. Qodir akam Rustamni doktorga ko'rsatgan olib ketdilar. Hali zamon kelib qolarlar. Singlim, nega tug'maysan? Yo, ering. Jim bo'ling aka. Zulxumor. Sen ikkita bolani o'stirding.
voyaga yetkazding, lekin baribir ular uchun o'gaysan, o'gay. Meni uyimda bunaqa gaplarni gapirmang. Ey, bilasanmi Qodir nima uchun seni xotinlikka olgan? Ikkita bolasiga qarab turish uchun enaga kerak edi. Qodir allaqachon ikkita bolasiga merosni taqsimlab qo'ygan. Bo'ldi qiling, aka. Uchinchi meros bo'ldi, to'ldirmadi. Seni meros ko'ringa. Bas qiling dedim sizga. Gapirmang, o'chiring ovozingizni. Jonimdan to'ydirib yubordingiz. Endi senlar qancha chiranmagin, foydasi yo'q. O'g'ling meni iskanjandan chiqib keta olmaydi. Mana shu go'zallik, mana shu latofat, mana shu qaddi-qomat husn sizlarni bir umr tark etmasin. Hayot naqadar go'zal. Ayniqsa go'zallar bilan. Bizni xoli qoldiringlar. Eshitaman. Assalomu alaykum. Va alaykum. Roziqman. Roziq? Qaysi roziq? Ya. Qodir ishlarini bajar degandingiz, bajardim. Endi tanimay qoldingizmi? Men sizga qo'ng'iroq qilsam, telefoningizni olmaysiz. Men o'z vazifamni bajardim. Endi haqqimni bering. Qodiring kim? Roziqing kim? Tanimayman. Menga qara, meni vaqtimni olma. Bu ayollar saloni. Yo milisa chaqirayman. Unaqa qilmang. Bu yaxshilikka olib kelmaydi. Bilganingni qil, uka. O, menga qara. Bir boshqa bir o'g'lim o'zi asada seni o'ldirishim kerak edi. Urki, o'ldir. Onangni uch qo'rg'ondan ko'rsataman, ur. Keyin gaplashamiz. Ablah. Yaxshi o'tiribsizmi, dadasi? E? Nima ishlar qilib yuribsiz o'zi? Sayda ki? Sollari yaxshimi? Yoniga o'tir. Ayollar saloniga kelib, masxara bo'lyapsizmi? Mana bu qurilishga yuraverib, hamma yog'imni chang bosib, qo'llarimni manikyur qildirib, sochlarimni oldirmoqchi edim. Senga chiroyli ko'rinay dedim-da, xotin. Gap baylantirmang. Nega haligi odam sizga qo'pollik qilyapti? O'zi nima ishlar bilan shug'ullanib yuribsiz, a? To'raxon aka? Nima begona deb turibsiz? Ha. Oy jonlarni ko'rib hayron bo'lyapsizmi? Rustam bilasiz, hali ham go'dak. Dadam uyga hayvonot olamini ko'chirib kelganlar. Qo'ni xush ko'ryapsizmi? U meniki. Chiroyli ekan. Rustammiki? Ha. Siz esa bunisini ala qoling. Qani yuring. Uyga kiramizmi? Yuring, yuring. Ketdi. Kel. Qani marhamat. Rustam, siz kelsa ket. Rustam. Rustam. Bo'ldi, tinchlan. Qodir aka, men yordam bera olmayman sizga. Bolaga psixolog kerak. Bo'ldi, o'zingiz bas. Qodir aka? Nima? Massaj ichasizmi? Jinnimisan? Bor, keyin. Mehmon keldi. Bor dedim men senga. Qanaqa mehmon kallang bormi?
خاطر نیست گلده Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Xumor? Men esa Zulxumor. Bu ism bir umr xonadonimizdan o'chmagan. Assalomu alaykum. Xumor? Yaxshimisan? Shuncha yil o'tib chaqirtirgan ekansiz. Tinchlikmi? O'g'limizni mazasi yo'q. Rustamjon narkotika. Xumor! Bas qil. Men xumor emasman. Men Zulxumorman. Nima dedi? Qodir aka nimaga jimsiz? Yo'q! 14 yil avval o'lib ketganim yaxshi edi. Men sizga ishongandim. Siz doktormisiz? Yoki qoravol. Chiqib keting. Chiqib keting dedim. Yo'qol! Rustam yaxshimi o'zi? Mazasi yo'q deb eshitdim. Ozgina mazasi bo'lmadi. Yaxshi bo'lib ketdi. Darslarga ham bormayapti. Imtihonlar yaqin. Endi sizdek do'stlari bor-ku. Hali yetib oladi. Albatta, yordam beramiz aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Roshan, o'qishing tiklab ol. Hozir seni maqsading faqat ilm olish bo'lish kerak, bolam. Tushundingmi? Xo'p dedi. 2 haftadan beri ishga bormadim, borib kelish nima gap ekan? Bo'pti, ko'ng yonda o'tirgan. Mayli aka, sog' bo'ling. Gapimi bo'lma, eshit. Rustam sindi. Baribir seni ham qo'yib. Bekor aytibsiz. Siz uni nikohvand qildingiz. Sizga qo'shilib men ham gunohga botdim. Qo'rqoq so'zim ustida turmadi. Meni bir tik pulim yo'q. Oldin yo'yini olganda tezroq bu uydan qoch. Jim bo'ling dedim. Gap qaytarma, gapim oxirigacha yetsa. Bu uyga qaytib qo'ng'iroq qildim. Tushundingizmi? Yaxshimisiz? Qoringiz ochib qolmadimi? Xohlagan narsangizni olib, chiqib ketishingiz mumkin. Bolalarimni katta qilganingiz haqqi hech kimga og'iz ochmayman.
xohlasangiz hamma narsani supurib olib chiqib ketishingiz mumkin. Faqat tezroq keting. Men bolalaringizni parvarish qilib katta qildim. Butun yoshligimni baxshida qildim. Tayyoriga ayyor bo'lib kelibsiz-da. Haqqingiz yo'q. Haqqingiz yo'q. Haqqing yo'q meni haydashga. Men bir umr sizni duo qilib yashadim. Sizga ishonib yashadim. Men Toshkent ko'chalarida yillab sang'idim. Kasalim yo'qib qolmasin deb bolalaringga yaqinlasha olmasdim. Uzoqda bo'lsa ham bir marta bolalarimni ko'rish uchun sarson sargardon yurdim. Bir marta maktabga borganim esimda. Rustamjon meni tanimadi. O'shanda taqdirga tan berib, Boysin tog'lariga boshlab chiqib ketdim. Men sizga ishongan edim, opa. Men sizga chin dilimdan baxt tilagan edim. Menga hech kim baxt bergani yo'q bu uyda. Tushunyapsizmi? Hech kim baxt bergani yo'q. Onalik baxtiga meni ham haqqim bor edi-ku axir. Farzandli bo'lishimga ruxsat bermadi erim. Hatto to'shakda men bilan yotganda meni timsolimda sizni ko'rardi. Hatto kerakshan ko'ngliga qancha yaqinlashmay bag'rini ochmadi. Tushunyapsizmi? Menga hech kim baxt bergani yo'q. Men yolg'izman bu uyda. Men yolg'izman. Faqat Rustamjon. Mushukday shalvirab kelyapsan? Ha? Ha, boy xotinsan. Amunda malikalardek kirib kelmaysanmi? Ha? Roziq. Hay, otang keldi. Tez bozorga tushib, lahm go'shtdan olib kel. Voy, nech kun bo'ldi bu uyda qozoq qaynamaydi. Bunisi erli boymacha. Bunisi kelinga yolchitmadi meni. U kishi ham och qoldim deb bittivachchalarni olib ketdilar. Onalar. Hay iloyim, qichiningdan qiyilgur. Hey! Hey! Tur o'rningdan. 3-4 so'm pul ber, bozorga tushib go'sht olib kelsin. Uf. Ilon chaqdimi? Yo chayon chaqdimi? Chaqdi. Chaqqanda ham zaharli ilon chaqdi. Sizlar shunaqa hayotga o'rgangansizlar. Endi men ham balchiqda yashayman sizlarga qo'shilib. Tushunyapsizmi shuni? Endi men ham ana unga qo'shilib qotil bo'ldim. Ana iflos qotilga qo'shilib o'z hayotimni barbod qildim. Rustamjonni nobud qildim. Hey, o'zingga qarab gapir. Siz ham odam tuqqanmisiz? Yo, faqat ilon tuqqanmisiz? Ayting, o'ljon javob bering. Ko'r
şu oylamını barbat kıldım. Sındırdım ya kudum. Bu da canım beni geçirken yetemez beni geçiyor. Ya kudum. Hazır mısın? Sen git ulan. Sözcüğüm. O son engem sana hadisem. Bana, bana, bana sen gel. Bana. Kurayım, kurayım ne doyum. Oyun kayırdan çıkan yesinden tutuldu mu? Şimdi sen oradan bombaldayım. Biz bahsettiğine sen gel bombaldık mı? Öldürün. Yok kal, yok kal. Bir adam sana. Adam emas ben oyuncağım. Bir adam basman oyuncağım. Benim hayatını bızdım oğlum. Oğlum. Beni en yaş görgen ziyanım. Yok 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 yok. Ay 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 dur. Ay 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 bana ay bana. Bana bana bana. Tota. Hazır çantığın tek işlem koyamam. Tota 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 menge kireceğim. Tota tota ben seni düşündüm. Düşündün? Uyum yekire. Tuzu bir yap tuzum git kurum akşama diyeyim ha. Alamin bu hareket beni de alamadın. Kumlu boş adamı talep kuş kuz diyeyim ha. Ya ucini bas. Ucini bas ya. Ucini bas. Bence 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 bence. Sen o şeyin akab olup, birer martı Ukrayna yoldan kaytar değil mi? Ha? Ukrayna birer martı yoldan kaytar değil mi? Ben Ukrayna hemen köyde yoldan kaytar gelme. Hem de dur. Akab olup ne kaldın Ukrayna? Kes yaşta. Kayıp sefakını yürüdün vakti de çayfana mı çayfana? Men can küydürdüm onge, men can küydürdüm. Çün değil mi? Ey, hemen o şey iblas Torakhan'ın ayıbı bilen oldu. Bilip koy. Senin atan onu kuruluşlarının buzgenliği için senlerden oç aldı. Atan geyman sanamaz. Sen atanın yanına kırışı onluğa nasıl doğul buldun? Beni aydor kıldın. O soğayın ya! Uyumuzda bemalol yurishingizga qaraganda biz uyimizga oq soch bo'lib ishga kirgan shekilli. To'g'ri topdimmi? Unda menga ovqat olib keling. Xo'p, hozir. Yaxshisi fresh chiqaring. Banana qo'shib yuboring. Xo'p. Rustam.
Rustam? Rustam? Do'stim, biz o'zimizni qo'lga olishimiz kerak edi. Uni o'limida biz aybdormiz. Endi to'xta, Roshan. Yana gunohga botmaylik. Men qara. Aqlli gaplaring tugadimi? Mayli, men aybdor bo'la qolay. O'zingni bos. Kalta o'ylama. Menga qara, do'stim. Necha yilga qamalib ketishimiz mumkin, bilasanmi shuni? A? Oilam uchun. Ukam uchun hammani qirib tashlayman, tushundingmi? Sen emas. Meni, meni ukamni qatti sindi. To'xta. Oilam tutilib ketdi. Dadam qatti bukildi. Nima qilsam kerak? Uni kayf safoq yurib tayyordi. Bittalab o'ldirib. Hamma akam, otam deb qasa solaversa, bu dunyo ostusi bo'lib ketadi-yu. Insonlar o'z qiyofasini yo'qotib, qashqirlarga. Men boshqa chida olmayman. Ha, men qashqirman shunaqa. Men butun dunyoga bitta dona qashqir bo'la qolay. Endi meni hech kim, hech qachon to'xtata olmaydi. Kerak bo'lsa sen ham aralasha olmaysan, tushundingmi? Jinni bo'lma, to'xta. Ortimdan yurishi xayolingga ham keltirma. Roshan, Roshan. Hey! Kiyov ke? Tanimadingizmi meni? Anoriysanmi? Sen kim eding? Nahotki tanimadingiz. Tanimadimmi? Qodir o'g'li bo'laman. Balki menda nimalaringiz olarsiz. Qodir aka? Qodir kim? Seni ham tanimayman. Qodirini ham tanimayman. O'zi ishim boshimni oshayotibdi. Sen vaqtimni olmagin. Bor, yo'lingdan qolmabdi-ku. Dadam qilmishlaringga chek qo'ymoqchi bo'lgan. Endi men nuqtasini qo'yaman. Ha. Bu senmiding, tirrancha? Otang. Bir dumbur edi. Unga qo'shilib sen ham bir dumbursan, tushundingmi? Qo'lingdan nima keladi uka? Nima? Otasanmi? Otasanmi? Qani pislarki? Ha? Bormi? Mana bor. Ot. Ot, ot. Ota olmaysanmi? Qo'rqasanmi? Ha? Xo'sh. O'g'il bolamisan? Ha? Pislarki yo'qmi? Mana pichoq. Mana. Mana pichoq. Ol, uralasanmi? Uralasanmi? Ol pichoqni. Mana. Mana. Qo'lingdan keladimi? Mana pichoq. Olarsanmi? Ol. Qo'rqma. Qo'rqma. Mana o'zim berib turibman senga. Roshan, nima qilib qo'yding? O'ldirib qo'ydingmi? Qamalib ketasan. Nimalar qilding? To'g'ri nima kelding? O'rta ket. Ket, sen tutib olishing. Ketmayman. Sen bilan qolaman. Ket. Seni hech kim ko'rmadi. Ket, iltimos, ket. Iltimos, dadamga keraksan. Sen ukamga keraksan, oilamga keraksan. Meni o'rnimga bosasan.
Alo. Avar. Ustam. Uchib-uchib kelmay qo'yganlar. Ey insonlar, shaytonlarni quving mudom. Oq laylaklar kelmay qo'yganlar. Ali ko'p yashaydi. Iltimos, to'planib turmanglar. Dadasi. Eshitdingmi? Ukang yasharkan. Meni kechiring. Men sizni juda ko'p xafa qildim. Azgina shoshib qo'yibsan, bola. Toshan. O'g'lim. Roshan. Roshan, o'g'lim. Hey, nima qilyapsiz? Tushuntirib bering. Olib chiqing. Tushuntirib beringlar. Roshan! Roshan! Qishning qahratonli kunlari ortda qolib ko'klam kirib keldi. Xat oldim. Rustam oyoqqa turib bugun do'stlari bilan sayrga chiqibdi. Bu kunni juda ham orziqib kutgandim. Oxirgi oylar ichidagi tushkunlikdan yorib chiqdim. Endi ukam uchun,
onam uchun, dadam uchun yashashim kerak. Mayli. Mayli qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar. Ishonchimni, muhabbatimni yo'qotmasdan yashashim kerak. Vaqt kelib, yana hammamiz bir dasturxon atrofida yig'ilamiz. Albatta. Ey insonlar, har bir o'tayotgan kuningizni yaqinlaringizga, onajoningizga bag'ishlang.